o'rnatib berish, o'lchov olish, hamma dostavka xizmatlarimiz bepul. Polni xizmatlarimiz bor, xudo xohlasa. Bahosini berasiz. Sizlarga yoqadigan darvozalar obязательно chiqadi, bu yerda juda ko'p. Asarli do'stlar mana. Xohlaganlar talab qiladi. Aytganimda Mahmudjon 20 yildan fason olmaydi. Chiqarsak bo'laveradi. Klientlarimizga biz ranglarni tashlab beramiz. Ko'rishadi. Ma'qul kelganini shuni deyishadigan bo'lsa, xuddi shu fasonni 4 xil 5 xil ranglari bor. Qanaqa fason endi? Bu high-tech fasonlarimizda endi. Bunaqa ekan lekin bu ham. O'ziga yarasha ekan bu ham. Bu ishlarimiz ham yangilik. Skromni ishlarimizdan. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'm tayyorlab beryapmiz bu ishlarimiz. Tushunarli. Bu ishlarimiz bor o'sha. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'm tayyorlab beryapmiz bu ishlarimiz. Tushunarli. Bu ishlarimiz bor o'sha. Deyarli fasonda ozgina o'zlarimiz bor aka. Mana shu yon tomonda darvozalarimiz bor, ko'rsatib ketamiz. 16 ming bo'lib ketdi. Do'stlar 16 ming bo'lib ketdi. Sizlar bilan endi bundan vaqt tezlashtiramiz. Sababi sizlar ham zerikib qolmanglar jigarlar. Ko'rib turgan darvozalar mana. Ketdi aka. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Mahmudjon kanali xudo xohlasa. Bugun har doimgidek do'stlar Namanganga kelganmiz. Shamshiboy bozoriga ko'pchilik biladi. Mug'din akalarni bozoriga kelganmiz. Xudo xohlasa sizlarga akalar darvozalari dahshatini, narxlarini xudo xohlasa Ramazonga aksiya qilib chiroyli qilib beraman deyapti Mug'din aka. Chiroyli qilib sizlar har doimgidek videoni boshida bitta like bosib qo'yinglar. Kommentariyga yozib qo'yinglar. Ko'rib turgan barcha do'stlarimizga xuddi shunaqangi darvozalar nasib qilsin jigarlar. Mug'din aka assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Hozir yaxshi. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Bo'lyapsizmi? Mikrofoningizni to'g'rilab qo'ying. Nima gap aka? Yangiliklar bormi bir obunachilarga? Ramazon oyiga narxlarni bir narxlarni kelishtirib. Aha. Shu aytganimizdan chiroyli qilib tayyorlab beryapmiz. Bo'laveradi aka. Qaysi biridan boshlaymiz endi? Endi shu mash bir chekkadan bir ko'rsatib o'tib ketaveraylik. Xudo xohlasa, haqiqiy shu temir ishlarimizdan boshlayveraylik. Aha. Bir qator ko'rsatib olsalar, bir materiallar bilan batafsil to'xtalib o'tib ketamiz. Do'stlar, yoqtirgan darvozalarni nomerlar qoldirib qo'yaman. Ekranda pastda turibdi. Telefon qilib Mahmudjon kanalidan oldim deyish esdan chiqmasin do'stlar, chunki xudo xohlasa skidkasi bor, chiroyli qilib arzonlashtirib, moshni qilib beramiz. Telefon qilaverasizlar, ishonchli joydan akalar, murojaat qilib ketaverasizlar. Bu qanaqa endi aka bu? Aytilgan yangiliklarimizda. Aha. O'sha klientlarimizga o'sha eng tushunarli bo'ladigan joylardan bir tushuntirib o'taylik. Listi asosiysi 1.8 rossiyskiy list, darvoza uchun eng qalin listlardan bittasi. İki qavatda tayyor bo'ladigan fasonlarimizdan shu eng oxirgi yangilik desa ham bo'laveradi. Ko'rsatsinlar fonni obyomli list, ya'ni chok deyarli yo'q, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Xudo xohlasa o'sha rossiyskiy list, rossiyskiy shvellarda tayyorlanadigan ishlarimizdan. Urib ko'rsangiz ham ichlari fonni o'tib neydi. Ovoz ham zo'rg'a chiqyapti do'stlar, o'zi ham. Xudo xohlasa xizmatiga, materialiga, narxiga ham xudo xohlasa jolati yo'q. Chiroyli qilib tayyorlab beryapmiz. Shu aytganimizda ozgina aksiya qilganmiz mana Ramazon oyiga. Xudo xohlasa yaxshi ishlarimizdan. Nechi bu aka endi? Hop, 1 kvadrat metrni 1 million 400 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 million 400 ming. Eng original versiyasini. Ozgina sal materiallardan qisqartirib qilsa ham bo'ladi, lekin mana obyomli list bo'lganini hisobiga iloji boricha razmerga qarab 1.8, 1.8 plus va 2 listlagacha qo'yib beryapmiz. Xudo xohlasa u zakazga qarab, klientlarimiz xohishlariga qarab tayyorlab beramiz. Hurmatli do'stlar, murojaat qilasizlar mana. Yana bitta narsa, buni rangi kimgadir yoqishi, yoqmashi mumkin. Shuning uchun ko'ngilda toq qilinglar. Rangini siz aytgan rangga o'zgartirib, chiroyli qilib beraveramiz, muammosi yo'q aka. Xudo xohlasa 3 xil, 4 xil chiroyli ranglarimiz bor. Aha. Ko'rsatamiz, o'sha o'zimizni misol Telegram, WhatsApp orqali ko'proq chiqishyapti hozir. O'sha ko'proq safarda yurganlarga kataloglari bor, biz tashlab beramiz. Xudo xohlasa ko'rishadi. Qanaqa rang bo'lishidan qat'iy nazar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroylilab tayyorlab beramiz. Aka, buni bitish muddati qanaqa bo'lyapti? Endi hozirgi kunda mana Ramazon oyi, ish soati ham ozgina bo'lsa ham qisqardi bizda. Endi hozir olayotgan zakazlarimiz muddati 5 kun, bir hafta sal surilib qolishi mumkin. Xudo xohlasa 40 kunga olyapmiz. 40 kunga olyapmiz. Ish jarayonlarini polni o'sha video, rasm qilib zakaz qilgan klientlarimizga tashlab boriladi. Bizda shu aytib o'tganimizda o'rnatib berish, o'lchov olish, hamma dostavka xizmatlarimiz bepul. Polni xizmatlarimiz bor, xudo xohlasa
hijolat qilib qo'ymadik-ku, qilib tayyorlab beramiz. O'zbekiston bo'yicha akalar dastavkalari bor, shuni ham ko'ngilni to'q qilib, terki O'zbekiston qayeriki olib borib o'rnatib kirasizlar ham yo'q uchun. Keyingisi qaysi endi aka buni? Keyingisi mana shu Ropaladagi yangi ishlarimizni ko'rsataylik. Xudo xolasa bir. Bu ham do'stlar boshqacha rang. Bo'lacha chiqdi. Chotki. Akalar. Bunu nerjavikalari ham boshdan chiqdi. Nerjavikalari ham gold svetda, rangini ham gold svet qilganmiz. Aha. Xudo xolasa. Chiqdi o'zimizga ham chiroyli. Yoqdi. Aka buni qalinligi nechilik bo'ladi shunda? Bular Mahmudjon Shtampovka ishlarimiz. Ya'ni stanovda tayyorlanib, o'sib chiqariladigan ishlarimizdan. Eng qalini 1.3 gacha bo'ladi stenkasi, listi. Aha. A bu yog'i profillari razmer katta kichikligiga qarab o'zimiz bilib qo'yaveramiz. Ya'ni 6 li profil ishlatamiz. Hozir mana 6 li mi profil? 6 ga 4 deyiladi buni. Endi klientlarimizga 6 li profil desa tushunishadi. Aha. Listlari qalinligi 1.3 gacha bo'ladi eng qalini. Zakasnoy list hisoblanadi. Zamolarimiz shu Zuber zamolada, yaqinroq ko'rsatsalar ham, Xudo xolasa bu zamolarimiz xizmatiga garantiya bor. Xudo xolasa do'stlar, xizmatlariga garantiyalari bor. Murojaat qilasiz. Qondorlari, tagi qismlari, abzatini zakasnoshlarimizni kishvelardan tayyorlab beramiz. Aha. Ranglari shu siz aytganda xohlagan rangni chiqarsak bo'laveradi. Klientlarimizga biz ranglarni tashlab beramiz. Ko'rishadi, ma'qul kelganini shuni deyishadigan bo'lsa, xuddi shu fasonni 4 xil 5 xil ranglari bor, tayyorlab beraveramiz. Muammosi yo'q. Keyin hurmatli vatandoshlar, yana bitta narsa, o'zingizlardan qolar gap yo'q, hozir 1 so'm pul topish oson emas. Darvoza chiqarayotgan bloger ham ko'p, darvoza yasayotgan usta ham ko'p bo'lsa, faqat ularning ichida iltimos qilardim, kuzatib yurganlaringizni, bilganingizni, tanigan odamlaringizdan darvoza olishni maslahat berardim. Sababi har xil narsa bo'lyapti o'rtoqlar. Men ham birov yomonlagim kelmaydi, boshqa deb bo'lmayman. Kerak bo'lsa o'rtoqlar gapiga javob bera olmay qolyapti, aytgan muddatga darvozani qilib bera olmayapti. Shuning uchun do'stlar, yaxshilab kuzatib, shoshilmasdan, narxiga uchib, arzon beryapti, pulni berib qo'ymasdan do'stlar surishtirib bilib yurgan kanallardan o'ylar imkon qadar do'stlar. Shuni sizlarga obunachilarim uchun bu aytish ham burchim do'stlar. Ogoh bo'linglar. Keyin yana bitta narsa, mana kalitkasini ko'p baribir aytadi hozir muhdin aka. O'rtada emas, chekada qilib beringlar desa muammosi yo'q aka. Bu yerda ham bu yerda ham qilib beramiz. Mana misol birinchi o'rinda narxini aytib o'tay, bu fasadimiz o'zi yangilik chiqarganmiz. 1 kvadrat metr 750 ming so'mga tayyorlab beryapmiz. O'zgina qimmat bo'lganidan sababi nerjavika qo'shimchamiz bor, lazer xizmatimiz bor, va kraskani sorti. Ya'ni rossiyskiy kraska. Xudo xolasa, buni ustiga sepiladigan laklargacha toza. Matvi qilinsa ham, lakli qilinsa ham toza kraska hisoblanadi. Tushunali. Shuni hisobiga boshqa shtampovka ishlarimizdan bir 50 ming so'm qimmatroq bo'lishi mumkin. Ya'ni shu 50 ming so'm kvadrat qimmat bo'lgani yonimizga ketmaydi, shu darvozaning ichiga ishlaydi. O'shanda hisobiga shuni aytib o'tib ketish kerak. Issiqqa qojiramaydi bu? Yo'q, Xudo xolasa, kraskasiga garantiya bor. Issiqqa, sovuqqa chidamli, sababi sinovdan o'tgan narsa. Issiqqa do'stlar, sovuqqa chidamli, qojiramaydi. Mahsulot firmasi ham o'zi aftertet, yaxshi. Tushunali. Murojaat qilamiz do'stlar. Kalitkasini razmerga qarab, ya'ni razmeri ini 2 metr bo'lgani bilan mana 4 ta kuzimiz bor. Xohlasa u chekkaga, chap tomonga. Xohlasa bu chekkaga o'ng tomonga. Uni misol narxiga ta'sir qilmaydi. Rangi bilan kalitkasi narxiga ta'sir qilmaydi. Tushunali. Denni ham qilib tayyorlab beraylar. Buni bitish muddati qanaqa? Bitish muddati 20 kun bo'layapmiz, xohlasa. 1 kun, yarim kun zadeshka bo'lishi mumkin. Bu endi hoz gaz muammosi hal yechilgani yo'q bizda. Aha. Ya'ni ko'p mashinalarimiz endi baribir gazda yuradi. O'shanda hisobiga 1 kun, yarim kun zadeshkasi bilan 20 kun olyapmiz. Tushunali. Xohlasa. Akalar murojaat qilasizlar, bemol, ertaroq bitadigandan deganlarga ham listlar ham normal ko'rayotgan bo'lsa, ovozlar chiqishini tarang tarang demayapti bo'lsa. Bunisi endi qanaqa bo'ldi? Mudin aka, bu qanaqa fason endi? Bu high-tech fasonlarimizda endi. Bunaqa ekan lekin bu ham. O'ziga yarasha ekan bu ham. Bu ishlarimiz ham yangilik, skromni ishlarimizdan. Shundaylar ko'pchilik klientlarimizga baribir skromni ish yoqadi. Bu qora ham kraska bu. Ha, bu endi qora kraska. Bu blestini qaranglar do'stlar, blest. Qora rangda bo'lgan, aslida mokri asfaltli tagi ham o'zi qora hisoblanadi. Aha. Ya'ni mokri asfalt bilan tim qora rang aralashmasin. Gap yo'q. Shu high-tech fasonda bu ham o'sha 2 qavatli fasonlarimizdan, temir darvozalar. O'z mebellarga ham bo'lib ketdi dash high-tech fason, yomon trendga chiqyapti ekan. Trend, endi hozir endi high-tech bo'ldi. Endi sekin-sekin rivojlanish baribir
Yangilik o perde. Uylarım dostlar oca high tech kötü kötü yaptı. Demokçu bakanı bence trend ke çıkı oldu bu darabası. Kayırge borsayız high tech bana. Mahallede yediğini bitti böyle adı alıp bu. Böyle ben bence bakı odakken bu. Şimdi bu fasolları bitti yakıştı olmanı bu. Aha. 20 yıldan ki inan bu fason olmuyordu da. Sebepi skromlu narsala oyda sulup etmiyordu. Doğru. 10 yıldan ki, 20 yıldan ki Roh Hollis bitti yanın. Yangi klassikaga bo'yab qo'yiladigan bo'lsa. Ya'ni o'sha zamonda, o'sha paytda xudo xolasa, o'sha trendda turaveradi. O'sha plus tomoni bo'ladi. Gap yo'q. Qancha endi bunaga narxi? Buni 1 kvadrat metrni ham 1 million 400 000 so'mdan tayyorlab beryapmiz, 2 qavatligini. Endi ko'pchilik klientlarimiz aytishi mumkin, 1 qavatligichi deb. 1 qavatligiga bu fasonimiz yaxshi o'tirmaydi. Sababi har birta dila ko'zlari orqa tomondan qaraganingizda ichiga cho'kkan bo'lib qoladi. Ya'ni orqa tomonning sifati sal xunuqroq chiqib qoladi. O'shani hisobiga buni orqasi o'sha doska 1.8 litr bo'ladi, ustida mana 1.8 litrdan polni gipga stanovda tayyorlab chiqib uriladi. Tushunarli. Akalarim murojaat qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bitish muddati qanaqa? Bunga ham 40 kun kerak. Bunga 40 kunga Alloh xolasa olamiz. Endi mana Ramazon oyidan keyinga oladigan zakazlarimizni yaqinroq olamiz, ya'ni bir oy shunaqa olamiz. Endi hozir endi baribir bugungi kunning hisobini olamiz. 40 kun atrofida chiroyli obra o'rnatib beramiz. Do'stlar, telefon qilinglar. Ranglari ham, kataloglarini hammasi rasman sizlarga tashab beradi. Bitkizgan ishlaringizni ham jo'natib berasiz, aka xudo xolasa. Bitkizgan, o'rnatgan joylarimiz ham kataloglar, rasmlari bor. Hammasini ko'rsatamiz. Keyin Rossiyada yurgan odamlar bor, Germaniyada, xullas Yevropada yurgan akalarimiz ham Telegramdan, WhatsAppdan telefon qilsanglar bo'laveradi. U yerda ham sizlar ishlarni qila olasizlar. Bu yerda akalarimiz borib, o'lchab, zakladni olib, akalar kerak bo'lsa, ish boshlanish jarayonini polni rasm videolarini sizlarga bitish jarayonlarini tashab beraveradi. Ko'ngil to'q qilinglar jigarlar. To'g'rimi aka? Xudo xolasa shu aytganimizda ko'ngilni to'q qilib u yerda ishlashaveradi. Biz rasmlarni, videolarni ularga tashlab boraveramiz. Yaqin. Ya'ni shu bitish jarayonlarini polni kuzatib borishadi. Ya'ni endi baribir ko'ngil xolli bo'ladi. Har birta ishlatgan materiallarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana biz ulug' dagor shunaqa. Ya'ni ish orasiga ulug'li materiallarni tiqib qo'yish bo'lmaydi bizda. O'sha zakaz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, iloji boricha biz shu halol ishlashga harakat qilib, biz ulug' materiallarni ishlashga harakat qilamiz. Aka, necha yildan beri darvoza bilan shug'ullanasiz? Xohlasa 15-yilki yil ketyapti. 15-yilki yil ketyapti. 15-yilki. Gap yo'q do'stlar. Ko'p yillik tajribaga ega usta. Bunisi ham bizdamishib. Ha, bu ham shu. Buni ham akalarim ko'ringlar bir qator, buni ham bahosini berasiz. Sizlarga yoqadigan darvozalar obyezatelna chiqadi, bu yerda juda ko'p asartli do'stlar mana. Mana xohlaganinglar tanlab oling. Hozir aytganimda Mahmudjon 20 yildan keyin fason o'lmaydi degan fasonlarimizdan da. 10 yil, 10 yilga yaqinlashdi. Aha. 10 yil bo'lmagan bo'lsa ham 7 yil, 8 yil bo'lib qoldi bu fason chiqqaniga. Ha. Hozirgacha zakazini oldi. Hozirgacha zakasi bor bu ishlarimiz. Sababi skromni, naqa ortiqcha bir bachkana joylari yo'qda. To'g'ri ishlar, shu aytganimda moyda suvilib ketmaydi. Ko'ringlar akalar, bu tanlangan ranglar osha eng hadavoy ranglarni hamma darvozaga qo'ygan o'rtoqlar. Xolasizlar bardoyisi bor, xolasizlar maloshni bor xuddi shuni zakaz qilib olib ketaverasizlar. Asosiysi. Necha pul endi bu ship? Hop, bu shimimizni 2 xil versiyasi bor, 1 qavatligi bor, 2 qavatligi bor. Osha 1 qavatligini 900 ming so'mdan 950 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. 2 qavatini 1 million 150 ming so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. Gap yo'q. Ya'ni razmeri katta kichikligiga qarab ozmoz materialiga biz o'zgartirish kiritamiz. O'shani hisobiga 50 ming so'm, 100 ming so'm tafovut bo'ladi. Buni klientlarimiz o'zimiz batafsil tushuntirib o'tamiz. Zamonlarni ham do'stlar ko'rib turibsizlar, xudo xolasa. Zapas kartlari ham ko'rsatib o'tsalar, xizmat qiladigan narsa qo'yamiz. Biz ortiqchalik, hashamatlik qo'ymasak ham, baribir lekin bu bir kunda kerak bo'lsa 100 marta ishlaydigan joyda-da. Zamon ochilib yopiladi. Endi yosh bola bo'ladi, osiladi, boshqa qiladi. Xudo xolasa xizmatiga garantiya bor bu narsalarni. Mabodo biz aytgan muddatda buzilib qoladigan bo'lishdan qat'iy nazar, buni almashtirib berish xizmatimiz ham bor-da. Buni xudo xolasa muammosi yo'q bu narsa. Haliga misol Namangandan turib Andijonga yo Farg'onaga yo Samarqandga o'rnatib berib buzilib qoladigan bo'lsa, biz borib to'g'rilab berish
mol olib kelgani uchun ham yaxshisini qo'shib harakat qilamiz. Ya'ni shtobi bu narsa buzilmasa, egasida chiroyli xizmatini qilsin degan maqsad. Tushunarli. Mobodo garantiya bergan muddatimiz buzilib qolgan taqdirda ham bu narsa obligatsiyani almashadi. Aka, hozir to'lovlari qanaqa bo'ladi? Masalan, mana shu darvozani primerni 10 millionga gaplashdik, 15 millionga gaplashdik. To'lov qanaqa bo'ladi? O'lchaganingizdan keyin borib berilamiz aka, yo'q, shunda ham ma'lumot juda ko'p so'rashadi. Endi zakolat shuncha demaymiz, avvalan bor, lekin imkoniyatga qarab. Aha. Ya'ni shu darvoza, hozirgi turgan darvoza 12 million bo'ladigan bo'lsa, 3dan 1 qismini odatda so'raymiz. Sababi 12 million so'm pul hozir o'zingiz bilasiz, kichkina pul hisoblanmaydi. To'g'ri? Biz ham misol 3 milliondir, 4 milliondir yoki 5 milliondir ulardan zakolat olib, yoniga yana 5 million o'zimiz yonimizdan qo'shib, bu darvozani bitkazib, o'birib o'rnatib, sizga aytayapman-ku, yo'l kiralargacha hamma narsa shu kvadrat ichida. Ya'ni mashina ham o'zimizdan, borib o'lchash xizmati ham o'zimizdan. Tushunarli. Borib o'lchaganimizdan keyin razmerlarni yozamiz. Dagi orqaga hamma materiallarimiz, ranglarini, eshik, kalitkalarni, qaysi tomonni hammasini yozib, zakolatlargacha yozib, o'rnatib berish hamma muddatlargacha yozgandan keyin biz zakolatni olamiz. Gapdir. Akalar, ishonchli aytayapman-ku, biz sizda yildan o'tdimi hozir chiqarayotganimizga? Endi xudo xolasa, hali to'rtta klientda biz haliga nima qilganimiz yo'q. Lekin ashu gap aka, Mahmudjon kanaldanman desa mana o'zi Ramazon oyida xudo xolasa skidkalarni qilib berasiz aka. Ha, skidkasi bor. Ramazon oyiga aytganimizda ozgina bo'lsa ham, ozgina ham, bilik ko'pgina ham nima deydi? Bir dildan chiqqan hisobda, o'shani hisobiga ozgina bo'lsa ham skidka qilib beramiz obligatsiyani. Sababi hozir Ramazon oyida ozgina pastroq bo'lib turadi xolos ish. Ramazondan keyin uyoq o'zingiz bilasiz, hammani sezoni boshlanadi. Darvoza nimas? To'g'ri. Oddiy suvoqchini ham sezoni shu Ramazondan keyin. Hamma ishni ham sezoni shu Ramazondan keyin. Xalq ham uje hozir nimada, ro'zani bir yo'la o'tkazib ola ko'ngildagidek qilib. Hozir hamma bosa-bos bo'ladi boshlanadi. Shunaqa bo'ladi. Ertaga misol aksiya yo boshqa bo'lmasligi mumkin. Ya'ni ish uje ko'payib ketadi. Shuning uchun do'stlar, vaqt borida talab hozirda kamligida jigarlar imkoniyatdan foydalanib qo'yinglar. Hamma o'sha zakaz berayotgan paytda siz uyingizga olib borib darvozani qarsillatib o'sha o'rnatib beraveramiz. Yaxshi ham qilib qo'yganim ekan. Sirlash narsa ketmaydi. Yugur-yugur oshig'ib, shu yerda nomer turibdi, telefon qilsanglar bo'ldi. Uyga kelamiz, boradi, birga-birga o'lchaysizlar. Dagovor qilinadi, zakalatni beriladi. Yarim, bir oy, yarim oyda o'sha o'rnaydi akalar. Xudo xolasa, g'lanisi niyati zo'r qilinglar. Bundan ham zo'r darvozalarni olish hammaga nasib qilsin jigarlar. Inson qilganini inson qiladi. Yana qanaqa darvozalarimiz bor aka? Yana shu yon tomonda darvozalarimiz bor, ko'rsatib ketamiz. 16 ming bo'lib ketibdi. Do'stlar, 16 ming bo'lib ketibdi. Sizlar bilan endi bundan vaqt tezlashtiramiz. Sababi sizlar ham zerikib qolmanglar jigarlar. Ko'rib turgan darvozalar mana bitta, agar bunisi ikkinchisi. Ikkalasi ham bir-biridan farq qiladi, lekin materiali bir xil bo'lsa kerak aka. Materiali bir xil. Ko'rinishida farqi bor. Ko'rinishda farq bor. Qancha ranglargacha deyarli bir xil qilib tayyorlaganmiz. Aha. Endaligi shohona qilganda foydasi yo'q aytganimda. Ha. Darvoza sadidli bo'lsa, xizmat qilsin degan maqsadda. Shunaqa fasollarni adnotonli rangda tayyorlaganmiz. Gap yo'q. Ko'rsatib olsalar, xudo xohlasa materialni qisqacha to'xtalib o'taveramiz. Nechaki endi buni qalinligi qanaqa, shpaklovkalar, mana bu qanaqa gullar nimalardan chiqqan bu shpaklovkami yo'q bo'lmaymi? Shtampovka ishlarimiz stanovdan chiqadi. Ya'ni shpaklovka listida umuman ishlamaydi. Ya'ni shu ko'rib turgan bo'lim, tomni opishi bo'lim. Ya'ni shpaklovkadan chiqmagan. O'sha listni qo'yiladi, stanov bosib chiqaradi. Tushunarli. Listani o'sha qalinligi 1-3dan tayyorlanadi. Zakazni ishlarimiz. Zamonlarimiz haytek, xudo xolasa aytganimdan shu zamonlariga, ochilib yopilishlariga, materialiga garantiya beriladi. Tushunarli. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz bu ishlarimiz. Aha. Tushunarli. Bu ishlarimiz bor, o'sha deyarli fasonda ozgina o'zgartirish kiritilgan xolos. Deyarli bir xil summa. Endi 700 ming so'mgacha tayyorlab beritgan ishlarimiz xuddi shu fasonda. Orqalarini ham oldidagi kraska ozgina o'zgartirish kiritamiz, ya'ni darvozani o'zi uchun. 700 ming so'mgacha eng original versiyasi bor. Hozir aka, xuddi shu turishi necha pul shaxta ham ko'pchilik so'rayapti. Mana shu darvozani turishini hisoblab bering bizga. Endi bu 6,5 million atrofidagi darvoza. 6,5 million atrofidagi darvoza. Aha. Ya'ni hozir kvadrat metri 600 ming so'm.
versiyasi. Ya'ni qanaqa desangiz, 2 ta uni profil, tagi shvedlar. Aha. Ama sizga aytayotgan original ishlarim, zakazni ishlarda. Baribir zakaz qilayotgan odam hech qachon list yuqqa o'zi, menga 2 ta uni profil bo'lsin demaydi. 2 ta uni shvedlar, list qalin, zamonlar toza bo'lsa, darvoza keyin xizmat qiladi. Aha. Eng original versiyamiz 700 ming so'mdan 650 ming so'mdan garantiyali ishlarimiz. Tushunarli. Endi bu hali vitrina uchun odatda o'sha razmerga qarab sal ixtiyomroq qilamiz. Tushunarli. Akalar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasiz. Ha sizlarga. Navbatdagilar bo'lsa. Fasonimiz ham o'sha aytganimdan materiali bir xil, fasonda ozgina farqi bor. Aha. Ikkita yonda versatillar bor mana. Xohlasa o'ziga yarashgan. Zamonlarni ham yaqindan ko'rsatib ketsa. Zamon ham o'sha 24-yildagi o'sha high-tech zamonlarimizdan. Gapiya. Buni puli qancha endi aka? Bir xil. Bu klassi bir xil. Bu fasondagi bir xil. 650 ming so'm, 700 ming so'm. Zakazni ishlarimiz. O'sha aytganimizda O'zbekiston bo'ylab hamma xizmati ichida kvadrat 700 ming so'm. Tushunarli. Olib borib o'rnatib berishdi hamma narsasi ichida. Akalar murojaat qilasizlar. Demak, hozirgi kunda o'rtacha oylik 3 million 3.5 million hisoblaydigan bo'lsak, menimcha mana birinchi oyliklar o'tirib akalarga bemalol telefon qilsalar bo'laveradi. Aka, mana 3 million zakladingiz, bizga chotka qilib bitirib berasizlar deb. Qolganini keyingi oylik chiqquncha kelib o'rnatib ketsalar, qarzlatib beraman deb 2 ta oylikda meni cho'zvorsizlar bo'laveradi. To'g'rimi aka? Zato bo'lgani bo'lib qoladi. Kundan-kunga material qimmatlashyapti do'stlar. Material qimmatlashyapti. Chetda yurgan ham, shu yerda yurgan ham maqsadi birinchi o'rinda uy solish, mashina olish, mazaqli yashash. Mashinani yosh bola ham olib qo'yadi do'stlar. Lekin uy solish, mana bunaqangi darvozalar olish yildan yilga qiyin bo'lib ketyapti jigarlar. Shuning uchun vaqtida belinglarni quvvat boyligini qilib qo'yinglar. To'g'rimi undanaga? Nima yangilik bor aka endi bir obunachilarimizga? Ishxonamizga tushib bir ikkita yangilik fasonda. Tandirdan, issiq joydan, qayerdan? Aha. Xudo xolasa, keyin o'zi anchadan beri ko'rsatmoqdi-ku? Ha, ancha bo'ldi. Endi mana hozir bollar dam olishga ketishdi. O'shanga bir bahonada bir ko'rsatib, gap ketdik. Ketaveramiz. Do'stlar aka, laklar. Do'stlarim, o'zlar bilasizlar, har doimdek sexlarni ko'rsatardim, Muhiddin akaningni anchadan beri ko'rsatmadim. Xudo xolasa jigarlar, mana sexga keldik, imina shu yerda ishlar bitadi. Muhiddin akani o'zlari ham usta, o'z qo'llari bilan yasab shu darvozalarni do'stlar, shunaqa birovdan olib turib, reklama qilib sotmaydi do'stlar, o'z qo'l mehnati bilan chotki qilib yasab beradi. Shuning uchun bemalol murojaat qilsalar bo'laveradi. Nima demaysiz, Muhiddin aka? To'g'ri, endi mana ko'rsatib olsalar, mana Xudo xolasa o'tirjam yana tushuntirib o'taveramiz. Aytganimdan o'sha yangilik ishlarimizdan. Aha. Bir ikkita ishlarimiz bor endi darvoza sexida ko'proq nima bo'ladi? Ko'proq chalish ishlarimiz bor. Endi asosiy o'sha bitganini ko'rsatib tushuntirib qo'yay dedim. O'sha eng misol klientlarimizga misol qiziqtiradigan narsalardan o'sha listlar asosan, kraskalari, zamonlari, loholasi o'sha sizga aytgan o'sha 750 ming so'mlik original zakazli ishlarimizdan. Loholasi bir ko'rsatib, nima qilib olsalar ozgina qo'shimcha ishlarimiz ham bor, buni batafsil ko'rsatib o'taveramiz. Ya'ni bitta krupniy joyga sig'magan hozir. Yana bir ozgina terrasa, promoga, taxiyalari, ikkita yonida o'sha hashamatli tummalargacha bor. Gap yo'q. Do'stlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqaverasiz. Buni ham anchalar normal lekin, aka lekin. Bu ko'rib turgan do'stlar ko'pchilik shpaklovka deb o'ylashi mumkin. Yo'q, unaqa shpaklovka emas, bu bosma, shtampovka. Ha, bo'ldi shu stanovdan chiqadi. Bu narsaga misol jarayonda klientlarimiz ham ko'rib turishadi. Shaklov umuman tegmaydi bu joylarga. Gapi. Ya'ni zavodsko o'zi shuni press urib chiqarib beradi. Buni tayyor bo'lish qancha muddatda bo'lyapti aka? 20 kundan 25 kungacha olamiz. Ya'ni o'sha aytganimdan ozgina qo'shimcha joylari bor hozir mana yonda turibdi. Bir ko'rsatib o'tamiz uni ham. Endi mana ish zakaznoligi uchun bir ko'rsatib o'taylik dedi. Qahramonlarni ham hurmatli akalarim ko'rib turganlardek do'lasa chotki bemalol murojaat qilaverasizlar. Gap yo'q, telefon qilinglar. Agar bu rangi yoqmasa boshqa rangi. Mana shu rangi zo'r desanglar, buni ham do'stlar xuddi shunaqa qilib chotki qilib olib borib o'rnatib, dastavda kraskalari hamma yo'q ichida do'stlar, murojaat qilinglar, like bosinglar. Keyingiz qanaqa endi aka, u darvozamiz. Darvozani ozgina qo'shimcha joylari bor, aytgan. Aha. Ha, monomi qo'shimchasi. Ha, mana shu ikkita yonida tombalari bilan, tepasida o'sha promogalari bilan. Endi mana o'sha o'g'ri bo'lgani uchun fikrasi sal momo keldi ochig'i. O'zlarga mana shu bahaybat ekanmi? Ha, ancha razmer katta razmer. Razmer katta. Bu devorga o'rnatiladigan tombichkalari. Ha.
Xolos bu o'rnatilgan joyda ham bir video syomka qilib, bir joylashga harakat qilamiz. Ko'p kinachin aka. Iske o'sha aytganimda mana svelder qismi, sol tag qismi bu. Oddiy mana taglarda ham ulog'i yo'q. Qo'lni ko'rsatib olsalar, hali ozgina vaqt ketsa ham baribir ishonchli bo'lish uchun. Bu yerga sol zakazimiz ham qo'lni video tomonida hali ko'rib borganlar-da, nima ishlagan, bunga qanaqa material ishlagan. Qo'lni mana ichki joylarga ham, tashqi joylarga ham qo'lni shu bezaloq materialda ishlatilgan. Gap so'zi yo'q, jigarlar bemalol murojaat qilaverasizlar. Kelishilgan holatda narxlari chat qilib beramiz, telefon qo'llar akalar. Xohlasa ishonchli davozalar ham. Ya'ni o'sha saytkaningizda birovdan olib sotmaymiz, shu ko'rib turgan hamma mahsulotlar o'zimizni qo'limizdan chiqadi. Ya'ni o'zimiz ham shu yerda ishlaymiz. Peshana teri bilan tayyorlangan mahsulotlar. Tumbali darvoza ekanda, bu ikki tomoni tumba. Bo'l, darvozadan tashqari shunaqa qo'shimcha tumbalarni ham tayyorlab beramiz. Ya'ni shunaqa xizmatlarimiz ham bor. Shu video davomida misol kataloglar tashlab borilaveradi. Misol kletlarimiz qurishadi, har xil versiyalarimiz bor. Endi gap yo'q, gap. Vitrinamizga sig'magan uchun boshqa zakaz bo'lmagani uchun ko'rsata olmayapmiz hozir. Tushunarli. Mash darvozani ham ko'rsatib o'tkazsa. Ha do'stlar, bu darvozani ko'ringlar. Bu ham o'ziga yarasha skromli, buni ham o'zining klienti bor jigarlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bu haligi vitrinada turgan darvozamizni nerjevkasi yo'q edi. Aha, asli lazerli boqolasi bu ham mokriyas holda tayyorlangan ishlarim. Gap yo'q, gap so'zi. Jigarlar bosaverasizlar. Bo'lmasa chotki. Yo'q, o'sha bosma spekulyatsiya umuman ishlamaydi. Boqolasi listlariga ham, profillariga ham, kraskalariga ham oq xolasi xizmatiga garantiya beriladi. Ko'rib turganlardek. Buni bitish muddati qancha? Bitish muddati 20 kun olyapmiz zakazni. 20 kun ichida obir qo'lni o'rnatib beramiz. Tushunarli. Agar murojaat qilib, aloqaga chiqib, bemor olib ketishinglar mumkin, kelishilgan holatda chotki qilib sizlarga yetkazib beramiz deyapti. Xolasi. Narxini aytdingizmi? 1 kvadrat metri 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Ya'ni shu aytganimda, ozgina qo'shimchasi bor. 750 ming so'm bo'lib ketishining sababi o'sha nerjevkalari. Buni endi nerjevkasi yo'qligini hisobiga 1 kvadrat metri 700 ming so'mdan to'g'ri keladi. Hozir mashin turishi necha pul endi aka? Endi bu ozgina yana bundan tashqari yana qo'shimchalari bor. Endi bu sal qimmat. Ya'ni bu nimasi bor-da? Skelet atrofidagisi bor. Ha, karobka kesaklari bor, taqiy promogalari bor. Kattaroq razmer hozir bu. 9.5 million, 10 million atrofida bo'lgan darvozamiz. Sababi razmer katta. Tushunarli. O'rtacha darvozalarimiz 7 million, 8 million, 8.5 million atrofida tayyor bo'ladi. Hurmatli do'stlar, ranglari ham muammo emas, shakllari ham muammo emas, kalitkalarini ham ko'chirish muammo emas. Asosiysi bemalol ishonchli joy do'stlar, ishonchli odam, ishonchli joy murojaat qilsalar bo'laveradi akajonlarim. Bosaverasizlar bemalol. Ne aka? Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli akalarim, ko'rib turganlardek, mana sizlarga shohona O'zbekistonda bitta darvoza tillasi yurtilgan desak ham bo'laveradi, hazillashib qo'yib. Ha, Mudin aka, nima deysiz? Ha, o'sha jangli ishlarimizdan. Do'st dushmanga tillasi yurtilgan sizlar, bu sizlar ishonaverasiz, ko'rib turganlardek, mana shu dahshatidan. Bu qanaqa fason bo'ldi endi aka? Tumbalar vaqti yorvaradiganda, yorvarishi. Endi buni nomini o'zimiz qo'yib qo'yganmiz, Samarqand fason. Aha. Shu ikkita yonida o'sha girdisi bor, tumbasi bor. Tumbasi ham oddiy darvozadan yo'qqa qachta 20 sm chiqqan. Ya'ni devor tomonga 40 sm chiqadigan tumba. Gap yo'q. Gap so'z yo'q do'stlar, ko'rib turganlardek holatlari. Laklarini ham chotki qilib sepgan blesk ko'rtalar, blestyashchi bo'lib turib ko'rib turganlardek. Tovlanib buydimi? Akalar xuddi shuni singari. Choyxona darvoza, yani bunga choyxona darvoza kerak degan klientlarimizga. Aha. O'sha sizga aytgan zakaznoy ish shunaqa bo'ladi. Ya'ni shvelder, qomli materiali qalin, listlargacha qalin, shvelder, zamolargacha toza, i daji kraskalargacha yaxshi kraskalar. Aha. Gap yo'q. Buni ham o'sha to'rt xil, besh xil ranglarimiz bor. Hammasini misol o'ziga yarasha, misol yarashtiradigan. Lekin shu Samarqand fason xuddi shunaqa bo'ladi. Ochiq svetda, gold svetda bo'ladi.
tushunadi. Tumbalarni ham o'zingiz ko'rib turibsiz, xudo xolos qo'ldan kelgancha chotkilar tayyorlangan ishlarimizdan. Hurmatli akalarim, ko'rib turganlaringizdek, hamma joyga chotki qilib mehr berilgan ushbu darvozani. Listlarini necha dedingiz buni? Listlarini qalinligi 1.3 sm stenagacha chiqadi, eng qalini stampovkada. Bu umuman spekulyovka ishlamaydi. Ya'ni shu stanovdan o'zimiz tayyorlab chiqamiz. Ya'ni ko'rib turgan fondni ishlari spekulyovkasi deyarli yo'q. Faqat profil choklarda bo'ladi. Har birta choklarda o'zining spekulyovkasi bo'ladi. Yani, mana listlarida, bozularida umuman spekulyovka ishlamaydi. Bu to mahsulot. Kraskasi, misol 2 xil, 3 xil, bundan boshqa ranglari ham bor. O'sha Telegramda yo WhatsAppdan o'zimiz katalogdan tashlab beryapmiz klientlarga. Aha. Turishadi, baho berishadi, xudo xolos narxini ham aksiya qilib oz-moz kelishtirib beramiz. Tushunarli. Nech pul endi aka buni narxi? 1 kvadrat metrni 750 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 kvadratni 750 ming. O'lchov olish, dastavka xizmatlari hammasi ichida 750 ming so'mdan. Aha. Xudo xolos ishga, sifatiga ham, xizmatiga ham garantiyasi bor. Gap yo'q do'stlar. Quyoshga, sovuqqa, kraskalarga xudo xolosa. Kraskasi issiqqa rosa chidamli. Sinovdan o'tgan kraska. Yapıyor. Bunu bilgen biledi. Şey, Yaroslavskiy kraskalar var, Rossiyskiy kraskalar var firmenin. Hizmeti zor. Hurmatli akalarim, bemalol murojaat qilasizlar. Aytib o'tilgan muammo emas. Kalitkalarni ham xolosinglar, buchukiga xolosinglar, u yoqqa yoki o'rtaga qo'yib beraveradi. Telefon qilinglar, nomerlar qoldirilgan. O'zbekiston bo'ylab do'stlar, dastavkalar bor. Mana Muhdin akani o'zlari ham aytayapti, borib o'rnatib kraskalar ham yo'qchilik. Asosizlar pul sabab bersanglar bo'ladi. Dagovor qilib, qolganini stakanni o'zlari bosh qotiradi. Xudo xolosa, Muhdin aka endi Ramazon oyiga chiroyli qilib aksar qidirasiga Mahmudjon kanaliga chotki qilib, xudo xolosa, qo'ldan kelgancha Ramazon oyiga aksiyalarimiz bor. Poddashka qilib do'stlar, layklarni bosganlarga rahmat. Barcha vatandoshlarimizga, to'y tomoshalarga, hamisha yaxshi kunlarga mana shunaqangi darvozalardan kirib chiqib, bolachalar o'ynab kulib yurish nasibsin do'stlar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Rahmat hammaga, like bosganga rahmat do'stlar. Bosaverasizlar.